Assalomu alaykum, hurmatli briefing ishtirokchilari. Qayd etish joizki, hozirgi islohotlar mamlakatimizda inson qadri uchun g'oyasini ro'yobga chiqarishga xizmat qilmoqda. O'z navbatida, bu boradagi vazifalarni yanada samarali amalga oshirish uchun konstitutsiyamizning takomillashtirish zarurati vujudga keldi. Binobarin, konstitutsiyaviy komissiya tomonidan ishlab chiqilgan O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasi umumxalq muhokamasiga qo'yildi. Loyiha yuzasidan fuqarolarga o'z fikri va xohish irodasini erkin bildirish uchun barcha demokratik sharoitlar yaratildi. Shunga qaramasdan ayrim g'araz niyatli shaxslar konstitutsiyaviy islohotlarga norozilik bahonasida tajovuzkorlik va zo'ravonlik yo'lini tanlab vaziyatni isdan chiqarmoqchi bo'ldi. Xabaringiz bor, joriy yilning 1-iyul kuni Nukus shahrida bir guruh shaxslar soxta shiorlarni o'ziga niqob qilib olgan holda fuqarolarning fikrini chalg'itib, huquqni muvoza qiluvchi organlar xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan ommaviy tartibsizliklar keltirib chiqardi. Qonun ustuvorligi va jazo muqarrarligini ta'minlash uchun mazkur holat yuzasidan 2-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 159-moddasi 4-qismi va boshqa moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Jinoyat ishi yuzasidan tergov hamda tezkor qidiruv tadbirlari Bosh prokuratura rahbarligida tuzilgan Davlat xavfsizlik xizmati, Bosh prokuratura, Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya mas'ul xodimlaridan iborat tergov tezkor guruhi tomonidan olib borilmoqda. Tezkor tergov guruhi faoliyati hamda tergov tezkor qidiruv tadbirlari idoralari tuzilgan alohida shtab tomonidan muvofiqlashtirib borilmoqda. Tergovda aniqlanishicha 2022 yil 1-iyul kuni soat 14:50 El Xizmatinde gazetasi muharriri va bloger Davlet Murod Tajmurodov Telegram ijtimoiy tarmog'ining Makan.uz kanali orqali video murojaat yo'llab, video murojaatida fuqarolarning joriy yilning 5-iyul kuni soat 17:00 Qoraqalpog'iston Respublikasining ozodligini so'rab, Jo'g'ori Kengiz binosi oldida miting o'tkazishga da'vat qilgan. Shundan keyin ijtimoiy tarmoqlar orqali qonunga xilof ravishda miting uyushtirishga fuqarolarning da'vat qilganligi uchun 1-iyul kuni soat 15:30 Tajmurodov Nukus shahar ichki ishlar boshqarmasiga olib kelingan va ushlangan. Bloger Tajmurodovning IIV xodimlari tomonidan ushlanganligi bilan bir guruh shaxslar tartibsizliklar uyushtirib, uni ozod qilishni talab qilib, Nukus shahridagi Ichki ishlarga qarashli 2-sonli tergov qo'zg'onasiga va Nukus shahar ichki ishlar boshqarmasiga borishgan va keyinchalik 1-iyul kuni soat 17:30 Nukus shahri markazidagi markaziy dehqon bozor MCJ oldidagi avtomobil yo'lida tartibsizliklar uyushtirishgan. Shundan keyin Tajmurodov Nukus shahar ichki ishlar boshqarmasida ozod qilinib, chiqarib yuborilgan bo'lsa-da, Tajmurodov va uning tarafdorlari tartibsizliklarni yana davom ettirib, huquqni muvoza qiluvchi idoralar xodimlariga faol qarshilik ko'rsatib, O'zbekiston Respublikasining amaldagi davlat tuzumini konstitutsiyaga xilof tarzda o'zgartirishga va hokimiyatni bosib olishga ochiqdan-ochiq da'vat qilishgan. Shundan so'ng 2-iyul kuni soat 14:45 Nukus tumanida taxminan 300 nafar shaxs Nukus shahar tomon harakatlanib, huquqni muvoza qiluvchi idoralar xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan Nukus shahridagi blokpostda xizmat olib borayotgan 50 nafar Milliy gvardiya xodimining maxsus vositalarini qo'lga kiritgan. Shu kuni Xo'jayli tumanidagi harbiy postga noma'lum shaxslar tomonidan hujum uyushtirilib, qurol-yarog' tortib olingan. Nukus xalqaro aeroportiga, Nukus shahridagi ma'muriy qamoqqa olingan shaxslar saqlanuvchi reabilitatsiya markaziga, Nukus shahar IIV binosiga hujumlar uyushtirilgan. Ommaviy tartibsizliklar davomida Nukus shahridagi Las Vegas kafesi yonida davlat raqami 40L340K bo'lgan man rusumli transport vositasi, Ichki shahardagi markaziy masjid oldiga davlat raqami 01267 UFA bo'lgan KAMAZ rusumli yuk transport vositasi Shumanay tumanidagi Ismoilov Jabbor bergan fermer xo'jaligiga tegishli bo'lgan vagon yoqib yuborilgan. Nukus shahar sport kompleks yonidagi Do'stlik kanal ko'prigiga Nukus shahridagi ko'plab bino inshootlar va yo'l to'siqlariga ham ko'plab talafotlar yetkazilgan.
Ommaviy tartibsizliklar oqibatida hozirga qadar aniqlangan holatlarga ko'ra jami 243 nafar shaxsga, jumladan 38 nafar huquq-tartibot organlar xodimiga turli darajadagi tan jarohatlari yetkazilgan. Og'ir tan jarohatlar tufayli 18 nafar fuqaro vafot etgan. Tergov va tezkor qidiruv tadbirlari davom ettirilmoqda. Tergov va tezkor qidiruv tadbirlari qonunlarga qat'iy rioya qilingan holda o'tkazilib, qonun ustuvorligi va jazo muqarrarligini ta'minlashning barcha choralari ko'riladi. Shu o'rinda mamlakatimiz aholisi, ommaviy axborot vositalari, jurnalistlar, ekspert va mutaxassislar, xalqaro xorijiy tashkilotlar vakillariga alohida murojaat qilmoqchimiz. Ayni kunlarda Qoraqalpog'istonda ro'y bergan voqea hodisalarini yuzasidan ayrim g'arazli kuchlarning haqiqatga to'g'ri kelmaydigan soxta va uydirma ma'lumotlari millatlar o'rtasida nizo va ziddiyat uyg'otadigan ayirmachilik hamda ommaviy tartibsizliklarga da'vat etuvchi ig'vorgona chaqiriqlar ko'plab kuzatilmoqda. Shu bois barchangizdan bunday aldov va uydirmalarga ishonib qolmaslikni, shoshqaloqlik bilan asossiz xulosa chiqarmaslikni, mavjud vaziyat o'tkazilayotgan tergov va tezkor qidiruv tadbirlari haqida haqqoniy ma'lumotlarni mazkur shtab axborot manbalari orqali olishingizni so'raymiz. Shtab hamda vakolatli davlat organlari o'zlarining rasmiy axborot kanallari orqali tergov va tezkor qidiruv faoliyat haqida ma'lumotlar muntazam berib boriladi. Fursatdan foydalanib, fuqarolarimizning yana bir bor ogohlik va sergaklikka chaqirmoqchimiz. Zero o'zaro hurmat, bag'rikenglik, ahillik, bosiqlik va aql idrok bilan ish tutish xalqimizning azaliy fazilatlaridir. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan ig'vorogona, fitna qo'zg'atishga qaratilgan haqorat va o'zaro kamsitishlar xalqimizning mutlaqo yoddir. Qonunda ham jamoat tartibiga yoki xavfsizligiga tahdid soluvchi yolg'on axborotni tarqatish, aholi orasida adovat, murosasizlik yoki nifoq keltirib chiqarish maqsadida milliy shon-sharaf va qadr-qimmatni kamsitishga, fuqarolarning his-tuyg'ularini haqoratlashga qaratilgan harakatlar uchun jinoiy javobgarlik keltirib chiqarish belgilangan. E'tiboringiz uchun rahmat.